Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Qandaysizlar, yoshlarmi? Salomatlar yaxshimi hamma? Так, biletlar ham Haj Umraning ana nechinchi ближе число lar tugadi. Faqat 16 ga, так, 22 ga, 24 ga joy bor. Kimki murojaat qilayotgan bo'lsa, unda marhamat, shu число larga biletlarimiz qoldi. Boshqa число lar tugaydi biletlar. Ana joy ham tamom bo'ldi. Agar arada bitta-bitta bo'lsa, bittani joy topib berishimiz mumkin. Boshqa пока joy yo'q. 16 число gacha 16, так, 18, 22, так, 24 joy borda. 16, 18, 22, 24 ga Umraga. Na kimki qo'llab-quvvatlab turibsizlar, rahmat hammaga. Kuzatib, kimki ketayotgan bo'lsa, marhamat, murojaat qilingizlar. Hamma ishlarda nasib qilsa, qo'ldan kelgancha qilamiz. Denlaringiz sog' bo'lsin, salomat bo'lingizlar. Shu siyosamiz. Qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun rahmat hammaga. От души.